Assalomu alaykum aziz obunachilar, uzoq va yaqindan kuzatib turgan, musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz. Kimdir yer olmoqchi, uchastka olmoqchi, yangitdan murojaat qilmoqchi. Mana endi mana shunaqa uchastkamiz sotilyapti. Xudo xolasa razmerlarni aytib o'tib ketamiz. Manzilni aytib o'tib kelsak, Samarqand viloyat, Tayloq tuman, Bog'zon qishlog'ida bo'lyapti. Ya'ni yangi qurilish mahallasida bo'lyapti. Yo'lni ko'rsatishingiz mumkin, mana ikki tarafi ham toshli ko'chamiz bo'lyapti. Wi-Fi, svet, suvdan umuman muammosiz bu yerda. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, razmerlarini, narxlarini, hammasini batafsil ma'lumotlar berib ketamiz. Qo'mqandoshlarimiz yer olmoqchi bo'lgan do'stlarimizga podlista tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz. Boshlaymiz. Akalar, ukalar, opa-singillar, mana shu ko'rib turgan uchastkamiz sotiladi, surochni. Razmerlarni aytib o'tib ketsak, 19 metr bo'lyapti ko'cha tarafimiz. Uzunligi 45-70 bo'lyapti. Obshi sutig'i 9 sutiqdan iborat bo'lgan mana shu uchastkamiz surochni sotiladi, pastki nomerlari bo'ladi mulk egasini. Bir sutig'ini 3,5 ming dollar deyishyapti. Pastdagi nomerlardan batafsil ma'lumot olsalaring bo'ladi, yanada kelishtiradigan narxlari bo'ladi obligatorni. Manzilda aytsak, Samarqand viloyat, Tayloq tuman, Bog'zon qishlog'i, yangi qurilish mahallasida bo'lyapti do'stlar. Ko'chalarimizni ko'rsatdik, boyagidek toshli ko'cha bo'lyapti. Maktab, desat, produktovni do'konlarimiz uzoqda joylashmagan, yaqinda hammasi. Batafsil ma'lumotni pastdagi nomerlardan olishlaring mumkin. Mana shunaqa uchastka qidirib yurgan aka-uka, qo'mqandoshlarimizga podlista tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz obligatorni. Do'stlar, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib bir dona like bosishni unutmang. Biz har doim mana shunaqa foydali videolar chiqarib boramiz. Birinchilardan siz ko'rishingiz mumkin. Qaranglar. Yaxshi joydan uchastka sotilyapti. Shoshilamiz, pul zarur. Uyning egasiga pul zarurligi uchun sotishyapti. 3 tarafimiz devordan iborat. 4-tarafimizni sotib olgan odam bemalol zabor qilib olsa bo'ladi.